Tergovchimizning vaqti shu qadar tig'izki, nafas rostlashga imkoni yo'q. Ishga kelgunga qadar Mirsodiqova soch turmaklatishi, pedikyur, manikyurchilarning oldida sabr bilan soatiga qarab o'tirish kerak. Ammo ish hammasidan muhim. Poytaxtimizdagi 147-chi sonli maktab bog'bonidan shikoyat xati tushgan. Nima emish? Maktab hovlisiga ekilgan gul ko'chatlarni sindirgan bezorni topib bering emish. Bu ish tergovchimizga qildan xamir, xamirdan qil sug'urgandek oson-u, lekin avval guvohlarimizga bir quloq tutaylik-chi. Bizga she'rni qo'shiqni tayyorlab keldingizmi? She'r. Qani? Az eslamayapman. Robiya Alisherova, 8 yosh. Kayfiyatiga qarab uy yumushlarini bajaradigan Robiyaxon gohida uydagilarni lol qoldirib, hamma yoqni chinnidek qilib qo'ysa, ba'zan ayiqchasini achomlab uxlashni xush ko'radi. San'atkor bo'lishiga hozircha hech kim ro'yxushlik bermasa-da, ovozini sozlab, ashula xirgoyi qilib yurishiga qaraganda niyati jiddiyga o'xshaydi. Detektorni ishlatamsanmi yo'qmi? Qo'rqasiz shundan salpala? Nega? Yolg'on gapirmaysiz. Nimaga qo'rqasiz? Robiyaxon, maktabga borasizmi, bog'chagami? Maktabga. Maktabingizda mana shunaqa ariza kelib tushdi. Gul ekib qo'yishadi-ku. O'sha gullarni kimdir yulib olib ketib qo'yotgan ekan. Nima deb o'ylaysiz? Kim qo'yibdi bunaqa ishlarni? Yomon bola. O'g'il bolamikan, qiz bolamikan? O'g'il bola. Gullarni yulib nima qiladi ekan u gullarni? Qaqadir o'zi ekib qo'ysa kerak. Ha, maktabda olib uyga ekadi. Men ham o'zi shunaqa deb o'yladim. Nima ish qiladi? Qorovullar nima deb o'ylaysiz? Maktabga o'g'irlar tushsa tutib oladi. Ha, qorovullarning vazifasi o'g'irlarni tutishi. Furqat akaning o'g'illari yolg'on gapirib turadimi? Ba'zida. Kimga? Ana, ba'zida dadamga. Nima deb yolg'on gapirasiz? Ha? Nima deb? Haliga bir kuni bitta bola bilan urushganimni yo'qmi? Men emas, u boshladi degandi. Ha, u siz boshlagansiz. Adiz ishonganlar mi yolg'oningizga? Yo'q. Qanaqa payt yolg'on gapirishi mumkin? Ayga, kimdir sizga o'g'ri kelganda, udashini ota-onang qayerda desa, hali ota-onam uyda emas, ishda deyish kerak. Aksincha emasmi, ota-onam uyda deyish kerak emasmi? Said Muhammad Olimjonov, 9 yosh. Kelganidan beri Ronaldo va Odil Ahmedov tilidan tushmayotgan bu yigitning futbolga ishqibozligini tushunsa bo'ladi. Biroq uning o'zi aytganidek, matematikani futbolchilarga bog'liqligini tushunish qiyin. Balki u futbol maydonining diametrini aniq bilish, raqib darvozasini chamalash uchun kerakdir. Yana kim biladi deysiz? Said Muhammad, bizga shunaqa ish kelib tushgan, shunaqa maktab o'quvchilari maktabdagi bog'lardagi gullar bo'ladi, chiroyli ko'chatlar, o'sha gullar yulib ketar ekan. Kimdan shubhalaningiz? Siz masalan kimdan shubhalanardingiz? Agar shunaqa ko'chatlarning yulinganini, o'g'irlanganini ko'rsangiz. Bilmayman. Sinfdoshlardan bormi shunaqa bolalar? Kim? Abduvali. Abduvali ko'chatlarni yo'q, ba'zi gullarni yulib turadi. Umuman gul yulmaysizmi? Ba'zida o'zimiz bog'imizni yulib turaman. O'zini bog'ini yulish mumkin-a? Chunki o'zingiz ekansiz. To'g'rimi? Maktab qo'ruvli bo'ladi, bilasan, maktabda qo'ruvli. Nima ish qiladi, nima deb o'ylaysiz? Nimani qo'riqlash kerak u? Maktabni. Maktabni nimasi qo'riqlaydi? Hali bola urushmas, hech narsa qilish kerak emas, narsalar ham tegmasligi uchun, ham urushmasligi uchun. O'zi gullarni sotib olishadimi, nima deb o'ylaysiz? Maktabda ekiladigan gullarni sotib olishadi. Qaysi pulga sotib olishadi? Kim sotib oladi? Direktor. O direktor qayerdan oladi gullarga pulni? O'qituvchilar berishadi, yig'ishadi. O'quvchilar bermaydi ish qilib? Hech siz maktabingizda gulga pul yiqqanmisizlar? Yo'q. Nimaga pul yiqqansizlar maktabda? Aylangan Nextga. Ha, Nextga borish uchun. Ha, endi ular o'zingizlar uchun unda pul yiqsa bo'ladi, to'g'rimi? Maktabda mehnat darsida nima ish qilasizlar? O'qiymiz, undan keyin chizamiz, yozamiz. Gul ekmaysizlar? Taxta termaysizlar? Yaxshi. Gullarni yaxshi o'sish uchun nima qilish kerak, nima deb o'ylaysiz? Suv quyish kerak, makin yaxshi sug'orish kerak. Bir kunda necha marta suv quyish kerak? Har mahalda. Nima degani u har mahalda? 3 marta. Ya'ni kimdan shubhalansak bo'ladi, nima deb o'ylaysiz? Qiz bolalar. Ha, qiz bolalardan shubhalanish kerak. Nima qiladi gullarni ular? Ular gullarni yaxshi ko'radi. Shunaqa qizlarni taniysizmi? Sizni tanishlaringiz ichida yo'q bunaqalar?
Майтапга har doim o'zingiz xohishingiz bilan borasizmi? Yo'q. Qanaqa payt borgingiz kelmaydi? Bilmayman. O'zingiz bilmagan holda borgingiz kelmaydimi? Qanaqa bo'ladi u? Masalan, tug'ilgan kunimda bormayman. To'g'ri, bayramda endi u. Undan keyin hamma oilam tug'ilgan kunida bormayman. Katta bo'lganda kim bo'lmoqchi edingiz? Futbolist. A, Bunyodkorga siz borasizmi? Detektor taqamiz. Bu nimaligini bilasiz? Ha, bilaman. Nimaga buni ishlatamiz? To'g'ri gapirish kerak. Siz yolg'on gapirishni uncha yoqtirmaysiz? Yoqtiraman. Endi shuncha ko'rsatuvga kelib ham yolg'on gapiryapsizmi? Yo'q, men yolg'on gapirmayman. Oy. Namuna Jo'rayeva 8 yosh. O'zining ulg'ayib, aqlli bo'lib borayotganligining sababini buvisining nasihatlariga quloq solayotganligida deb biladi. Hovlidagi gullarni uy gullaridek parvarishlaydigan Namunaxon yaqinda maktab uchun olgan ko'ylagini eng chiroyli maktab formasi deb hisoblaydi. Bizga shunaqa ish kelib tushgan. Maktabda sinfdoshlaringiz, endi balki siz ham bordirsiz u sinfdoshlarning ichida chiroyli gul ko'chatlar ekib qo'yishadi-ku. O'shani yular ekan. Gullarni o'sib tashlar ekan, chiroyli ekilgan gullarni. Nima deb o'ylaysiz, kim qiladi? Ekadiganlar bor-ku, mana maktablarda ekadiganlar bo'ladi, ko'chalarni chiroyli qilib qo'yishadi-ku. Shunaqalar gul topa olmay, pul topa olmay, anaqa chiqadi-ku. Direktorga gapirishga qo'rqadi, pul bering deb. Keyin bozorga chiqmaydi, anaqa qiladi o'zini. Chiqis kemasdan. Unda qoladi, ko'chatini oladi, ekib qo'yadi. Boshqa ko'chalarga ekib qo'yadi. Ha, siz hech gul uzganmisiz? Maktablarda? Yo'q. Uzmaganmi? Eslang, bir sinfdan beri bir marta ham gul uzmaganmisiz ko'chatlarga? Yo'q. Ha. Birinchi sinfdan emas. Bog'chada, bog'chada. Ha, mana o'shani ham aytadi-da bu. Bu tug'ilganingizdan boshlab bo'lgan ishlarni aytadi-da. Nima deb o'ylaysiz? Maktabga men ekish uchun gullarni qayerdan olishadi? Nech pulga olishadi? Uni pullarini qayerdan olishadi? O'g'illashadi shakl yoki bizani maktabimizda o'g'illashmaydi. Nima qilishadi? Pul topib, ishlab, ustozim pul topadi, to'g'rimi? Biz anaqalarimizga Yani bize anı sirkleye pul beramiz ki şu maktab pul bo'ladi ku oyim beradi şu anı olib bolalarga oboradi keyin har xil narsalar nonpon shunaqa a sizlar sirkga bergan pulingizga ular ko'chatlar olib ekishadi va non bolam anaqa 4000 dan ku anaqa sirk de ular bolalar ko'p ku anaqada Shulardan yig'ishadi, keyin ham ustozlar bo'lishadi. Mana 50 mingni o'ziga 20 ming olib, ularga 40 ming berish mumkin. Ha, shundan pul ishlashadi. Ular oila olmaydimi o'qituvchilar oila? Oladi. Keyin 150 ming shunaqa-da, oyligi ham 300 ming shunaqa. U kammi, ko'pmi u? Ko'p. 300 ming so'm ko'p-a o'qituvchi oila uchun. Ko'p. Anaqa kobalt tosi bo'ladi, keyin kobalt puliga ikkita sparkosi bo'ladi. O'qituvchingiz oyligi, demak, bitta kobalt tosi bo'ladi. Qizlarda Captiva bor-da, olib ketadi, olib kelib yuradi, shunaqa. Ha, o'qituvchingizning qizida mashina bor. O'zlarining ham spark shunaqa bor. Ha, u sirk puliga olganmi? Yo'q deganim. Bilmadim men. Mashinalar bor yo'ligini bilmaysiz o'qituvchingiz. Qizini ham bilmayman, lekin mashinasini aytibman, esimdan chiqib ketganligini aytibman. Bizani ishi chigallashtiryapsiz, chalg'ityapsiz bizani. Yo'q. Bilasiz. Yo'q. Bilasiz. Ana qilmayapman. Nima qilmaysiz? Shunaqa qilmayapman. Nima qilmaysiz? Chalg'itmayapsiz. Tez aytib ketdi. Xo'p, maktabingizga gullar keladi. O'sha gullar qayerdandir sotib olishadi, to'g'rimi? Nima deb o'ylaysiz, pulni qayerdan olishadi u gullarni sotib olish uchun? Ota-onalarni majlisga yig'ib, aytishsa kerak. Ha, ota-onalar majlisida aytiladi, gul ekamiz, gullarga pul yig'iladi, pa? Sizlarning maktabda ham shunaqa pul yig'iladimi? Bilmadim. Majlislarda qatnashmaysiz?
Хабарыңыз жоқ айсыз да? Гүлді жақсы өсіш үшін не қылыш керек? Көп су құйыш керек. Бір күнде неше мәрте? Неше мәрте, бір мәрте. Енді сіз сыныпыңызда бар ма шынақа гүл көшетілерін оғырлайды, яғни үйледіген болалар? Ата есімнен шығып қалды. А сыныпташылардың атын білмейсің ме? Біламын, есімнен шығып қалған. А осы топалаңша сізден шығып қалған, а? Рабия хан, дүниедегі ең бай адам кім, неме деп ойлайсыз? Президент ойлаймын. Достыңыз бар ма? Бар. Ісімі неме? Зияда. Зияда? Зияда жақсы қыз ма? Я онша емес ма? Жақсы қыз. Жақсы қыз. Немеге оны жақсы көресіз? Чүнки қиналған нәрселерімді мектепте ордан берерді. А, немеде қиналар дейсіз? Математикада кішкене қиналып қойғанымда ордан берерді. Қайдан рас гапирасызмы? Қалған гапирып тұрамын. Қандай пайда болған гапирасыз? Хафа болып қалсам. А, хафа болсаңыз, аламыз жоғалғанын аласыз. Мектепте мехнат дәрсі бармы? Бар. Нәрсе пластилиндан ясаймыз, қағаздан ясаймыз. Гүлдер ем ясайсыздар? Ха, ясап тұрышымыз мүмкін. Сіз ең жақсы көрген гүліңіз қайсы? Атыргүл. Атыргүл жақсы көресіз ба? Ақ па, қызыл па, сары па? Ақ. Мен ақ жақсы көремін. Сіз бұл мен жақсы көрген мавзу хақыда гәпләшәмиз енді. Футболчылар хақыда. Қани, бізден футбол хақыда неме дей аласыз? Жақсы футбол. Hammaga yomon deydi-ku muxlislar. Yo'q, O'zbekiston zo'r o'ynaydi. Ha, yaxshi o'ynaydi O'zbekiston. Men jahon chempionatiga chiqa olmayapti. Chunki yaxshi harakat qilisha olmayapti. Ha, demak yaxshi o'ynamas ekan-da. Menimcha bu safar chiqadi. Yutish uchun nima qilish kerak futbolchilar? Nima deb o'ylaysiz? Mana siz ham bitta jamoaning a'zosi ekansiz. Ko'p harakat qilib, ko'p shug'ullanish kerak. Bizdan futbolchilar nimaga yuta olmaydi? Nima harakati yaxshi emas? Nima deb o'ylaysiz? Ular aybi nimada? Menimcha ular yaxshi harakat qilisha olmaydi. Undan keyin haligi hujumchilar ham unchalik haligi harakat qilisha olmayapti hozir. Ko'p nimaga? Ovqat ko'p yeydimi? Sigaret ko'p chekadimi? Yoki kerak emas ichimliklarni ichadimi? Nimaga? Yo'q dangasa. Charchashgan. Nimadan charchaydi ular? O'ynab haligi nima ko'p o'ynashdi-ku? Shunga haligi nimalarda charchaydi. Kamroq o'ynatish kerak. Dam olib turish kerak ular. Futbolchilar qatlada dam oladi, nima deb o'ylaysiz? Menimcha, mashhur chimyon chorvoqlarda. Siz qatlada dam olish yoqtirasiz? Bog'da. Maktabdagi gullar qaysi pulga kelishichi? O'ylab ko'ring, maktabda ekiladigan gullar. 200 ming shunaqa. Qimmat bo'lib ketgan-ku hozir. 50 millik narsani 100 mingdan sotishadi. 200 millik narsani 200 mingdan sotishadi. Qatta shunaqa sotishadi. Xo'jayin aytadi, 200 mingdan sotgin deydi, ular aldab 100 mingni olaradi. O'zining cho'mchigi keyin xo'jayinga qaytarib beradi-ku yana. 300 mingsini beradi, keyin anaqasini bermaydi 100 mingsini. Bo'l. Xo'p, maktabdagi gullarga qattan pul olinadi, shuni ayting menga. Maktabda mana chiroyli bog'larga. Aylidi, direktorlarni ham 4-ta, 5-ta anaqalari bor, majlislari bor direktorlar ham. Direktor ham birinchi shunaqa o'rgangandek ustoz bo'lgan, keyin yaxshi qilgan, anaqa qilgandek, keyin ko'tarilib keturgan uni anaqasi, oyligi ham ko'tarilgan, hamma narsasi ko'tarilgandek, keyin direktor bo'lgan, direktorlarni ham o'zini anaqa o'qituvchisi bor-da, o'qituvchisi o'rgatadi o'zini. Nimani o'rgatadi? Maktabga o'rganmasdan hech narsani bilmasdan shunaqa man sizda qizlar bor-ku shunaqalar ustoz bo'lib kirishadi-ku shular bilmasdan qilsa u o'rgatmaydi o'sha o'rgatadi o'quvchilar o'rgatadi unga a yo'q biza hech anaqadan olib chiqib ketyapsizda ish qilibdi mavzudande gulni hech topolmayapmiz gul ekish uchun qayerdan pul olinadi maktablarga gul ekish majlis Oylikdan, oylikdi. O'qituvchini oyligi olinadimi yoki direktor oyligi olinadimi? Direktor oyligi olinadi. Keyin direktor anaqasiga beradi, shu nimaga? Ustoziga beradi, keyin ular ustaga beradi, usta keyin bozorga borib olib keladi-da. Keyin ekib qo'yadi, chiroyli qilib qo'yadi hamma yoni. O'shancha direktorlar jahl chiqarkanda, ko'chada gullarni yulganda, o'zini oyligiga kelganda. Babram birovga olib ber, mana anaqa birov olib pishisi anaqa bo'lib ketadi. Yomon bo'lib ketadi. Xarakteri. To'g'ri. Gullarni yaxshi o'sish uchun qanaqa parvarish qilish kerak?
су куюш керек екен. Бір күнде неше мәрте су куюш керек? Ки мәрте. Ертелеп 5-ләрде тұрып, бірінші үйін ішін қырып, кейін су куюш керек екен. Абетті, 3 мәрте екен. Абетті шлан қылып, яна су куюш керек, яна қылыш керек болды. Сіз үйде гүлі бар ма? Ха, бар. Кім үлігі су куяды? Ой жаным, гүлін әш көрерліде. Ма құлап қолама ұшан чықыламайма. Бір-бір абетлады есімі түшіп қосса қыламайма лекен. Тергеуші Мирсодиқова оқушылар жазған ана табиат мавзусыдағы иншоларны дәлел сифатыда ерінмей, битте-ме-битте, плюс 4 көзайнекті оқып көрді. Иншоны қойлатып жазған оқушылар ку оқытушыдан оша күніяқ бағасын алды. Аммо иншо ёзолмаганларнинг ро'yxati энди терговчимизнинг столида. Оқ тепада оқ каптар, кўк тепада кўк каптар. Оқ тепада оқ каптар, кўк тепада кўк каптар. Оқ тепада оқ каптар, кўк тепада кўк каптар. Учматдам турматда. Нонвой, нон ёпар, нонни новод деб сатар. Нон нонни ёпар. Новой нонны нова деп сатар. Тез айтыш бұл, қанча көп етіш керек? Ас, новой нонны, ас, новой нонды ёпар, новой нонды, новой нонды ёпар, нова деп сатар. Новой нонны ёпар, новой нонны қан деп сатар. Новой. Ақ тепеді ақ кептар, көк тепеді көк кептар. Ақ тепеді ақ кептар, ақ тепеді ақ кептар, көк тепеді көк тепеді көк тепеді көк кептар. Ақ тепеді көк тепеді ақ тепеді ақ кептар, ақ кептар, көк тепеді көк тепеді көк кептар. Ана білен бала, гүл білен? Лала. Шот. Мехар. Ата ана дуасы өтке суге нымақы мейді? Күй мейді. Еш бақа ұрылмайыз. Нымақы ма? Есіз ма? Су сепап. Ата анайыны құрмат қылсай, башқалардан құрмат нымақыласын? Аласа. Яшы мияз көресі. Құрмат қылады, ұланы әм ұлады. Оты алдыдан өті ма, адап алдыдан нымақы ма? Өт. Еті ма. Өтмәс. Бола, адам бұсын десең, яшылығыдан нымы бер? Ақыл бер. Харекет қыл. Фарзанд, яқшы болу үшін яшылығыдан нымы беріш кере? Мехір беріш кере. Ярымта нахам, рахаты нымы? Бар. Шерін. Рахаты... Яхшы. Рабия. Рабия. Китап. Китап. Ештірватты? Китап. Ештірватты ма? Тафтар. Бахар. Бахар. Күз. Гүл. Күз. Уй. Күз. Уй. Күз. Гүл. Күз. Нан. Күз. Уй. Күз. Уй. Күз. Ухла. Қыш. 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 Иш. Қыш. Иш. Қыш. Қат. Қыш. Қай. Қыш. Қыш. Дард. Яма. Дард. Жінәте. Дард. Телефон. Дард. Дап-дап. Дард. Дарс. Дард. Дар. Д. Дан. Кактус. Кактус. Умман. Умма. Ештілі отты ма? Тақта. Раппара, жүрегімді зор дейін оу, раппара. Хаза болмас екен саңыз. Ойны түк бар дейін. Шынар жауының жүрегі қидақлар инсаны. Жан жаным нағыды, әйткәлік инсаны, әй севгілім мәні. Үрәкімді әйіз орды, қозы болмас екен сән.
yuragimni to'kib yubording. Jonimni qiynoqlaring seni. Lola. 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 Kitob. Kitob. Globus. Chomach. Globus. Chop. Globus. Chopach. Globus. Chop. Mohir. Bola. Mohir. Bola. Mohir. Bola. Mohir. Bola. Mohir. Bola. Rasm. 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 Nima? Rasm. Rasm. Chaqaloq. Chaqaloq. Eshitilyaptimi? Rayhon. Chaqaloq. Rayhon. Chaqim. Rayhon. Chaqimchoq. Rayhon. Rayhon. Chaqon. Rayhon. Lola. Rayhon. Chacho. Qog'oz. Oqos. Qog'oz. O. Qo. Qog'oz. O. Ola. Soat. Nima? Soat. Lola. Soat. Dona. Soat. Don. Soat. Don. Bu qizlar. Yo'q. Nimaga? Chunki bu bog'cha bolalariga o'xshaydi. A, bog'chasida gullar yulgandir. Bu qizdan shubhalansak bo'ladimi? Qaysi birdan? Ikkinchisidan. Bularmi? Bolalar. Unaq qilishmaydi. Qilishmaydimi? Kattalar qiladi shakl bunaqa o'g'irliklarni. O'xshaydi. Nimaga? Gullarni yulib ketadigan bolaga. Qayerdan bildingiz? Chunki qo'li bilan ko'rsatib turibdi. Yo'q. Nega? Chunki bu aktyor. Qaysi aktyor? O'zimizning yigitlarda o'ynagan aktyor. Bumi? Ana shuni chiqib qolganda dastavalidiku. O'sha gullarni yosh ko'radi, keyin anu kichi, keyin shu qilishi mumkin. Qilishi mumkin-a? Ha. Gullarni yomon ko'radi, keyin mana savalab. Savalab tashlaydi, filmda. Amalisi. Ha, bunisimi? Chunki u jahlni chiqarib turibdi. Yo'q, bu aktyor. Bu ham. Kim taniysizmi? Shahzoda Matchonova. Mana bunday qilib turibdi-ku, bildingizmi? Ko'rdingizmi? Bu qaramoqchi bo'ladi, qopi ham turibdi. Militsioner ham shunaqa bo'lishi shart. Bo'lish kerak. Bu anaq qiladi. Mamnaq gul bo'ladi o'zi. Kimda qiladi? Ani xonim bor-ku, xonim qizili chiqadi-ku. O'shani qon qiladi, mamtiga surib oladi, keyin mamna ko'rsatadi. Mana shunda, voy, tez-tez bo'linglar, tez-tez bo'linglar deb doktorga olib boringlar deydi. Keyin gul bo'ladi o'zi, bunda qarab turibdi-ku ko'zi bilan. Gul bo'ladi, keyin o'tib qoladi. Bu bekitib olgan. Ko'chatlar bekitib olgan-a, bular qorniga o'xshamaydi. Nega? Chunki bu ashulachilik. Ashulachilik gul uzmaydimi? Yo'q. Bumi? Yo'q. Nimaga? Bu doira bilan ovora, keyin gul bilan ovora emas. O'xshaydi. Qaysi biri? Mamanasi. Jahl chiqib turganiga o'xshaydi. Xo'p, jahldorlar guldan uzarkanda nervni bo'ladi ular. Siz nervni emasmisiz? Jahlingiz chiqmaydimi? Chiqadi, bir xillaridan. Keyin gul uzib tashlaysizmi? Yo'q. Nima qilasiz jahlingiz chiqqanda? Jahlim chiqqanda tinchlantiraman o'zimni. Mamam soladi shakam. O'rtadik. Sigaret chekib turibdimi? Buni tiqib turibdi. Ha, bo'ldi. Telefonni ovaladi. Keyin mashina olamiz, mashina olamiz dedi. Uchta o'rtoqlar bilan, ikkita o'rtoqlar bilan de bunaqa reja qilishadi deb mamnoq qilib. Keyin do sekin anaqa kechqurun bo'ladi-ku, o'g'irli o'g'irli mamnoq maska taqib olishadi. Keyin do kirib eshigini maktabga kirib. Anaqa majlis bo'layotganda direktor yoniga o'tirib, unda cho'mchigidan unda kalit oladi. Keyin ketib qolishadi direktor ham. Endi bilib qoladi, keyin ertasiga bilib qoladi direktor. Ulug'ullar bo'lishgan bo'ladi. Gullimi? Nimani o'g'illar bo'lishadi? Gullar. Gullar. Yo'qmaydi-da. Bularga faqat jena yo'qadi shakl. Ular o'xshamaydi. O'chi, gul olmaydi. Xotinini oladi shakl. Qattan oladi xotinini.
Ko'chada. Qani bu bolalarning ichidan topinglar-chi, qaysi biri? Mana shu maktabdan ariza kelib tushganda. Amunisi o'xshaydi. Qaysi biri? Amunisi, chunki boshini ko'rsatmay yonga qaratib turibdi. Ha, o'zi shubhalisi ham shu. Umma, kitob yonida. Bitta qiz. А, siz qiz bolalardan shubhalanmasa? Chunki gulni yaxshi ko'rib, ataylab sug'organ. Ha, gulni yaxshi ko'rgani uchun? Uni bola bir naqib turibdi-ku. Allergiyasi bor-da gulga. Keyin yoqmaydi gul. Ana qimayotgan bo'lsam, uzib yerga tashlab yuboradi-da. Yuladi allergiyasi bo'lgan uchun. O'zi shirin tukkini, mazasi ham totligini. O'ri. O'ri. Shakar. Sariqligini zar dedim, totib ko'rib qand dedim, nima? Sabzimi? Olma. Sir. Kichkina darcha, ichi to'la mixcha. Anor. Taxta. Banka. Qat-qat to'lli, qarich bo'yli. Bexona. Odam. Cho'p. Soatingiz kim olib berdi? Kema kim oldi? Bu joy yarashadi, keladi. Qani bunda olib keling, to'g'rilab qo'ysam, qo'nib o'tiribdi. O'g'il bilan kim bilmayapti? Bilmayapman. Ha. Kechamizmi, kechamiz? Yo, endi mayli endi. Ko'rsatdim, yarmini yechmaymiz-ku. Hozir faqat qizlardan gumon qildingiz-da, nima qizlarni yoqtirmaysizmi? Chunki gulni yoqtirishadi, ham sevishadi gulni. A, o'zi qizlar yoqadimi sizga? Nimaga? Qiz bola do'stingiz ham yo'qmi? Nega? Nimasi yomon qizlarni? Bilmayman. A, unda katta bo'lsangiz nima qilamiz u uylanish? Nima bo'ladi? Qizlarni yoqtirmasangiz? Bitta do'stim bor qiz bola. Ha, bor ekan-u. U yaxshi qizmi? Ismi nima? Rayona. Rayona, o, ismlari ham chiroyli ekan. Bitta o'sha qizga ishonsa bo'ladi-a? Zire. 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 Eshitmadingmi? A? Eshitmadingmi? Tilim? Voy, hal etmadi. Ruchka. Ruchka. Buchka. Ruchka. Ruchka. Ha, ruchka. Bola. Bola. Mohir. Bola. Moha. Bola. Soha. Bola. Bola. Plomastir. Plomastir. Balitsa. Plomastir. Bir pasta. Plomastir. Pasta. Plomastir. Bir pasta. Plomastir. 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 Фломастер. Фломастер. Детектор. Детектор. Секрет. Детектор. Диктор. Детектор. Детектор. А? Та-да-да-дам. Ким коп топ-то? Сыз, иди. Нечто топ-то? Сыз топ-матис, деярли. Ой, детектор. Детка, это дизы. Кейн топ-тунку. Сыз охрыга чем топ-ама ян пайтлайз бульт. Tanishganimdan xursandman, bo'shsiz. Tergovchimizning qo'lida tashakkurnoma. Kimdan deysizmi? Maktab bog'bonidan-da. Mirsodiqovaning aybdorni aniqlashda ishlatgan usuli qo'l keldi. Ya'ni, insho yozolmagan o'quvchilar gul ko'chatlarini ekishga jalb etildi. Tashakkurnomaga kelsak, uni tergovchimiz shunday hujjatlari safiga qo'shib qo'ydi. O'zi ham borgan sari ularning soni ortgandan ortyapti-da.